Ay, oloqo, oloqo. Alo. Alo, Doni, xodima, jigar. Assalomu alaykum. Besta qilmadimi, jigar? Yo'q. Срочно uchrashuv chiqib qoldi, soch soqol kaltalash kerak, og'ayni. Odamim ko'proq edi, lekin bugun успеть qilmayman, ertaga, xudo xohlasa. Amalli, jigar, срочно. Yo'q, odamim ko'p, shu yerda kutib o'tirishibdi qolgan klientlar. Man amallab yo'lini topsam, olib qo'ya olasan? Ha, o'tolsangiz, gap yo'q, qo'yaman. Bo'ldi, lozim, o'taman unda. Keling, keling aka. Soch oldirishgami? Doni. Donigami? Doni odami bor edi-ku. Doniyor aka, meni keyin olarsiz. Bular sochlarni olib bera qoling, man kutib turaman. A few moments later. E, baraka top, og'ayni, rahmat. Ey, yig'ishtir, nima o'tib.